Bilasizmi, qachon uxlagan ma'qulroq? Yoki Amerikadagi eng chiroyli ilonlar qaysilar? Assalomu alaykum, turfa olam. Sizga qiziqarli bilimlar olamidagi qiziqarli TV YouTube ijtimoiy tarmog'idagi kanalni reklama sifatida e'lon qilib, hozirgi videoroligini sizning e'tiboringizga havola etadi. Kanalga obuna bo'ling. Kanal bizning do'stimiz. Yolg'onchilik hamma davrda ham o'ziga xos ish bergan. Yoxida esa bu fojia bilan yakun topadi. Mana misol, afsonaga aylanib ulgurgan Titanik kemasi iceberg bilan quchoqlashgan paytida, ya'ni urilganda, uning tezligi soatiga 40 kilometrni tashkil etgan. Ammo bu tezlik kema bort jurnalida to'qnashuvdan oldin soatiga 20 kilometr deb o'zgartirib qo'yilgan. Janubiy Amerika chumolilarining ini tasavvur qiling 6,5 metrgacha yetargan. 2002-yildan keyin, ya'ni Indiana Jones filmining so'nggi qismidan keyin, Janubiy Amerikaliklar chumolilarning eng katta in qo'ygan inini Harrison Ford ini deb atashgan ekan. Eng qiziqarlisi shuki, Harrison Ford bundan xursand bo'lib, chumolilar iniga borib suratga tushaman deb o'lishiga sal qolgan ekan. Olimlarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, kapalaklar atigi bir kun umr kechiradi. Unda ham chiroyli gullar atrofida deb hisoblanar edi shu kungacha. Ammo e'tibor qiling, kapalaklar faqat alkogol beruvchi gullar yonidagina bir kun uchib yurarkan. Demak, ular faqat alkogol uchungina bir kun hayot kechirarkan. Fransiya ko'chalarida politsiya kiyimini kiygan politsiyachilar birinchi marta 1667-yilda paydo bo'lgan. O'shanda politsiyachilarning kuchi, diqqat bilan e'tibor bering, faqat etik dozlargagina yetgan. Ya'ni ular o'zlaricha etik dozlarni shahar ko'chalaridan haydayman deb birinchi bora pora olishni boshlagan. Keyinchalik esa bu usul butun dunyoda ommalashib ketgan. Tajriba Fransiyada boshlangan. Tushunganingizdan xursandmiz. Eng qizig'ini aytamiz. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, amerikalik erkaklarning 6%ini o'z xotini o'ldirar ekan. Bu esa uni xotini o'ynashi bilan tutib olgandan keyin sodir bo'lar ekan. Aniqrog'i, rashk oqibatida amerikalik erkaklarning har yili 6% bu olamni tark etar ekan. Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida Nancy Bybus ismli ayol basseynda og'zida apelsin yeb turgan holda o'lib qolgani uchun butun shtatda cho'milayotgan paytda apelsin iste'mol qilishni qonun bilan qat'iyan man qilishgan. Bu amerikaliklarga hayronsan. Biror fojia bo'lsa, uni darrov qonun bilan mustahkamlashadi. Hozirgi kunda Rossiya prezidenti chiqargan qonunni bilib qo'ying. Yer yuzida birinchi bo'lib Yuliy Sezar chiqargan. Endi qonunni o'zini aytamiz. Yuliy Sezar Rim aholisini ko'paytirish maqsadida, e'tibor bering, kimda-kim ko'p bola tug'sa, unga mukofot bergan. Tug'dirganga ham albatta. Hech e'tibor berganmisiz? Xo'rozlar bo'ynini oxirigacha cho'zmasa, umuman qichqira olmas ekan. Tabiatning mo'jizasini qarang. Oxirigacha cho'zilmagan narsa hech qachon natija bermaydi. Tushunganingizdan yana xursandmiz. O'z davrining yetuk rassomlaridan biri Konstantino Brumidi Amerikada cherkovni tepasiga rasm chizayotgan paytda yiqilib tushib, 4 oy qiynalib yotib, keyin olamdan o'tgan. Eng qizig'i shuki, rassom cherkov tepasiga yiqilayotgan avliyoni rasmini chizayotgan bo'lgan. Bir kuni faylasuf Suqrotdan, siz nega bu xotin bilan yashayapsiz, boshqaga uylansangiz bo'lmaydimi deb odamlar so'rashibdi. Shunda Suqrot, meni xudolarga nimamdir yoqmagandir, shu xotin bilan bir umr birga yashashga majbur etgan deb javob beribdi. Odamlar Suqrotga qarab, oynaga qarang, nimangiz yoqmaganini bilib olasiz deyishibdi. Endi aniq ma'lumotni aytamiz. Tarixiy qo'lyozmalarga ko'ra, Suqrot uncha xushro'y bo'lmagan, aksincha kalta bo'yli qop-qora badbashara odam bo'lgan. Turfa olamni kuzatib boring. Siz uchun yanada yoqimli ma'lumotlar oldinda.